Aha, kelin. Beri keling qani. Dadajon, yana o'roq-o'roq o'ynab o'tiribsizmi? Nima qilay, hay, kelin? Ay, yuring, ana такой kiyimchalarni kiymasini bitta joy etaman. Qayerga olib borasiz? Bitta joy etaman. Tashlang shu o'rog'ingizni jon. O, kimni qaynotasi? Mani qaynotam. Erkalanmang, tez-tez yuring, kech qolyapmiz o'zi. O, yuring. Qayerga ketyapsiz? Haylo, dadajon, ana qizni ko'ryapsizmi? Menga qarang, dadajon, men qiz bilan gaplashib qo'yganman. Boringda burro-burro gapiring. Qo'rqmang. Nimaga qo'rqaman? Birinchi marta uchrashuvga chiqmayapman. Qoching, kelin. Omad. Yaxshimisiz, qizim? Endi sizlar nima deysan? Biza paytlar bu yerlari boshqacha aytdi. Bu yerlari biza metallum baza aytdi, temir topshiraydik. Ana o'zgarib ketib, park bo'lib chiroyli bo'lgan. Endi yana nima desam, nechinchi yilsiz? 2005. Ha, как раз ana shu paytlari bu yerlari buzilib, ana shunday chiroyli qilindi. Как раз 2005 da buzilib o'tdi. Manga qarang, boboy. Ha? Men erga tekkanimdan keyin umuman qo'limni sovuq suvga urmayman. Bundan tashqari yilda 2 marta Maldiv orollariga dam olishga borishim kerak. Merimiga eng kamda Cartier taqishingiz Kart kerak. bor, kart bor. Jim. Ha. Bundan tashqari mahrga gelik olib berishingiz kerak. Turing qol bu yoqdan. Endi nima urasiz, kelin? Gelik mellik deydi sizga, dadajon, o'zini velik ham yo'q. Turing, sizga вообще xotin kerak emas. Qay- Xotin zoti o'zi boshingizga balo bo'ladi.